Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Starboy kanalidasizlar va bugungi videoda men Ahror do'stim bilan video olaman. Qanisan? Hammaga yo salom. Balandroq gapir. Bugungi videoda do'stim bilan poyezd yo'li o'yin o'ynaymiz. Kir. Shu bola bilan yana ulanib o'ynayapman do'stlar. Sizlar obuna bo'lib like bosinglar, Azashdim, kommentga chiq. yozinglar. Azashdim, chiq. Chiqdim-ku. Keyingi videolarda yanada qiziq bo'lishi uchun obuna va like bosinglar. Shu kishi bilan, shu do'stim bilan ulanib o'ynaymi yo'qmi yozib Qaysi qoldiringlar albatta. Kelyapman-ku. Ke, bitta partiya och. Kirdim, kir tez tez. So'tak 2 kishilikmi? Davay, ketdi, chiqma. Lapatgan bor, lapatgan deb. Sizlar ungacha obuna Sikining, bo'lib qanaqa? turinglar va like bosinglar. Ha, kiryapti, kiryapti. Kirdi, kirdi, kirdi. Qiyshayib ketdimi mana? Mana avto aylantirishni o'chirib qo'yaychi. Sizlar obuna bo'lib like bosinglar deb aytaman. Sizlar bosmaysizlar-da. Kirdimi? Kirdi. Kutib turay. Men kirib olay. Hamma narsani uxlataman. Gazetalarni olib tur. Sen ol. Men bu yoqda lut qilaman. Lutmas. Qani poq. Qara, lapatkam qani? O'yin qotyapti-da. Ne qilib turib bitta urasan? Bu yoqda ekan ana ular. Men tepadagi anodi Tepadagi odamni o'ldirma, u yaxshi. Avtomatini olib ko'raychi. Avtomat olib bo'lmaydi. Joning ketgani qoladi. Mana shu yerda anaqa bor. Nima deydi? Tilla olish kerak. Tilla Qidir. sotadigan joy. Qidir. Avtomat topib oldim. Sizlar obuna bo'lib like bosib turinglar. Meni maqsadim 40 ta bo'lish, 40 taga do'stlar ozgina bor, shuning uchun albatta obuna bo'linglar. 40 ta bo'laylik. Qani, qayerdasan? Ana tillarni topdim. Tillarni topding? Men uylarga kirib chiqay. Tillar sotaman endi. Lapatka bilan ursa ham bo'larmikan? Minecraftda lekin zombi bilan zombilarda qo'lda lapatka bo'ladi-da. Bu yoqda hech nima yo'q-ku, so'tak. Sotadigan joy qani? Ana gazetalarni ol sen. To'xta, men poyezd haydayman. Xo'p, gazetalarni ol. Yurib ketma, men tillarni sotib olay. Gazet, uni bu yoqda haligi narsa bor ekan. Qotdi. Qo'y. Qanday olsam bo'ladi buni? Tilla ham pishdi, buni tagiga kirib ketdi. Ye. Poyezdni haydama, poyezdni haydama. O'lsang ham poyezdni haydama. Ketyapman, paka. To'xta, mana yerda ano bor. Ha, o'l, bu Tez, tez. ano ekan-ku. Gazetani olmadingmi hali ham? Sotosi bo'lar ekan. To'xta, olmadim-da. Olish kerak-da. Men qilichcha sotib olaman, to'xta. Shamshirmidi nima u? Ko'tar. Men bu yoqqa qo'y, men bu yoqqa. Sen deb kechqurun ketamizmi? Tez-tez gazetalarni olib kel. Olib kel o'zing. Sen nima qilasan? O'zi video endi boshlandi. Men bir nimalar qilib o'tiribman-da. Kerak nechimi? Kerak sotib olay desam, buni nima? Buni olsam bo'ladimi? Keyin ol. Gazetani olsang bo'ldi. Gazeta qayerda? Mana bu yoqda-ku. To'xta. Oxirgi qoldi, oxirgi. Sen qayerdasan? Hech nima chiqmadi, men ko'rib chiqdim hammasini. Sen nima qilyapsan o'zi? Gazetalar joylashtirib ketaman o'zim. Bo'pti, mana qo'yibman. Joylashtirdingmi? Joylashtirdim. Bitta qoldi. Agar shu atrofda gazeta bo'lsa, olib kel. Boshqa gazeta yo'q. Bu tez-tez o'tir. Qo'chiq, men buni qo'yib olay. Tushib Qo'yib ol ketsam tez-tez, o'ldiradi. men haydayapman-ku. Mana yerga turib olsang bo'ladi. Gazeta tushib ketdi. Tez-tez bo'lay. Gazeta tushib ketdi qo'limdan, haydaver bu. O'zing bilasan. Tushib ketsam qara lekin hayda. Tomdamisan? He. Ketdi. Bu chik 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 chik. Tushib ketdingmi? Nima bo'ldi? Yo'q. Gameplay pauza et deyapti. Yo'q. Tushganim yo'q. Haydayapsanmi? Ketdik, ketdik. Haydaydiganing yo'q-ku. Yuribman-ku. 507 metr bo'lib turibdi hali ham. Gayak nima yurmayapti bu? Hozir o'lib ketamiz. Hozir Ke, o'lib hayda, ketamiz. hayda bu yoqqa. Hayda. Hozir o'lib ketamiz. Olov yo'q, to'xta. Yur, zombilarni o'ldirib kerak. Bor o'ldirib kel. Ketdik. Zombi yo'q. Shuda kechqurun bo'lsa talab ketadi bizni. Wi-Fi nima? Ana bor, yur, ketdik. Qanisan? Bu yoqdaman, bu tarafda. Kechqurun bo'ldi. Yur, ana yerga boramiz, zombilar bor ekan. Zombi emas ekan. Otadigan zombi ekan. O'l, tentak. Kovboylar ekan. Voy, sutak, qoch. Bu qayerga qarab otayotibdi ular? Ketdik. Jonim ketgani ham yo'q hali. Poq, poq, na, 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 ke, ke, ke. Menga tekkani yo'q hali, endi tegdi. Voy, sutak, o'ldim, o'ldim. O'ldim, o'lganim yo'q. Kanallar ham kelyapti. Tez-tez Voy, bittasini oling. sutak, ol bittasini o'ldirdim-ku. Ah, Oldi, sutak. o'laman. Voy, nima bu? Endi boshlangandan o'ldi-yu. Ana o'ldi. Shunchasiga hozir bir o'zim qanday kurashaman ekan, a? Meni olovga tashlaversang nima? Ke, kelaring, ha? O'lasan, o'lasan. Ular uzoqdan ana. Birinchisi o'xshamaydi. Birinchisi o'xshamaydi. Qaytadan kir. Sizlar obuna va like bosmadilaring, ana o'ldik-da. Obuna va like bos, to'xta. Respawn, respawn qil. Obuna va like bossalaringiz Boshqa aydin biz yutardik-da. Obuna va like bosinglar. Bosdingmi? Bosilmayapti-ku. Bosdim. Obuna va like bosmadilaringda sizlar bossalaringizda biz yutardik. 3 sekund deb turibdi-ku. Endi bo'ldi. 1 2 Davay, ketdi. Ketmadi. Ana endi menda ketdi. Endi ham ketdi. Birinchisida o'xshamaydi har doimgidek. Sizlar obuna bo'lmadilaring birinchisida. Sen hech nima qilma. Shunchaki gazetani yig'ib bo'ldi. Qo'y, sen gazetani yig', yaxshilab yig'. Biz tugab uychi qoldik-da. Gazetani yig'ganing sen bo'ldi. Hammasi zo'r bo'lib ketadi. Ko'mirlar ham bor. Recommend chiqdi. To'xta. Endi ham recommend chiqdi. Boshqatdan kir. Sutak. O'yinni ko'p o'ynayverdikmi yoki bir narsa bo'ldi? 8 minut bo'ldi endi. Nimagadir kirdim endi. Bu tez-tez kir. Sutak mana. Tepaga chiqib tur bolam. Ya qulab ketyapsanmi? Qulab ketding-ku. Buni qara. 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 Ha, bo'ldi, qulamayapsan. Ketdik, yur. Men o'tgan safargi videoda kal bo'lib qolganman shu yerda. O'sha olinmadi-da. Qani qotib qolding, tentak? Kir. Tez-tez kir, hozir kirib oladi. Ketdim. To'xta, boshingga chiqib olay. Sen anaviga qolding. Sochimiz bir xil ekanmi? Yuzimiz ham bir xil. Uni ketdi, boshlaymiz. Sizlar obuna va like bosmadilaring, shunga biz o'lib qoldik. To'g'rimi? Siz kirsada endi. Telefon Telefonimni ushlasang, tering kuyadi deganlar shu bo'lsa kerak. Telefonim qizib Issiqda shu videomiz mehnat qilyapmiz. Shunga albatta obuna va like arziydi degan umiddaman. Telefonim to'kiryapti o'zimni. Qayerda? Yig'ib tur, gazetada bo'ldi. Gazeta qayerda? Ana shu yerda. Bunday bittama-bitta tashiysan ey. Hozir men bu yoqda narsalarni Bunday ko'zing tillada olib beraman. Bu yoqda ko'mirlar ham bor, ko'mir olaman. Va so'tak bunday qopchang borki, o'shanga sol. Qopchaga solsa ham bo'ladi. Bitta boya o'lganingda bittama-bitta olib kelasanmi ey? Qopchaga sol ey. Yur. Meni 50 dollarim bor. Yo'q, xo'rim. Qayerdan olding, ey? Kollekt nima u? Kollekt turibdi. Tillani sotdim, tilla. To'xta, qanisan? Kechqurun zombi keladi, kechqurun tushgacha qolaylik. To'g'rimi? To'xtab turchi. To'xta. Yo, bu yoqda ko'mir bor ekan. Ko'mirni ham olib sol. To'xta. Ana tepadagi odamlarni ko'ryapsanmi? Shu bizni himoya qiladi. Ya, olib bo'lmayapti-ku ko'mirni, qara. Bu pulga oladi uni. Qancha ekan? Anaqa qo'y olib bor, ey. Drakni bossam ko'taradi. Qancha ekan yerdan ko'r. 20 dollar. 20 dollar olamiz, qoch. Qoch. Qoch, o'zim olaman. Sumkaga asla ular sovursa bo'lmaydi. Nima olinmayapti bu? Qoch, o'zim olaman. Ha, mana purchase turibdi-ku, bo'ldi, sotib oldim, qoch. Men ham olaman. Oldim, yo'qol. Yana biz nima olsak bo'lar ekan? Yo'q, ona, bu nima? To'xta, ey, olmay tur. Olmay tur. Olmay tur. Qancha? Olmay tur, mana u da. Olmay tur uni. 70 dollar bo'lyapti ikkalasi. Qo'y. 50 dollar ekan, qo'y, davay sotib. Sen otasan, sotib. Qo'y, tez-tez qo'y. To'xta. Tasha bo'ldi. Sotib. Sotib, purchase turibdi. Sotib oldingmi? Hozir. Bo'ldi, sotib oldim. Ber, menga ber. Menga. Yo'qolay, men o'zim. Yedi, qayerga tushib qoldi? Qoch, olma. Olmayman. Ko'mirni olmading, so'tak. To'xta. O'qi bormikan buni? Otchi. Bor ekan. O'q qancha ekan o'q? Bitta ekan. Tentak ishlatib oldingmi? Ketdik. Men haydayman, yur. To'xta, o'q olaylik. Kechqurun bo'lsin. To'xta, kut. Kechqurun zombilar keladi. Zombilarda yana anaqa qilamiz. Tez-tez bo'ladi. Nima qilasan unda? Terisini olib tashlaymiz olovga. Tez-tez bo'ladi. Bilaman, oltinni qanday, qayerdan olding? Oltin. Oltin o'zi bitta xonaga yashirib qo'ygan bo'ladi. Nechta? Xonaga yashirib qo'ygan bo'ladi bitta. Bittami? Ketdik. Ketamizmi? Ketamiz. Kechqurun yo'lda anaqa olamiz. Haydab davay. To'xtab qolsa, qaralayin. Bitta o'qidi sarflaverdim desang. Yurmayapti, qochib tur. Tashladingmi aniq? Yo'q. Tasha. Nima deb debsan? Ajab bo'lsin. Tasha yana. Qayerga tashlayapsan? To'xtab tur. Mana nima bo'lib qoldi, to'xta. Tasha op. Story olinmayapti. Esa o'zing qil, men. Qil o'zing, qoch. Qoch. Avtomat olibsan. Qoch. Tushdim. Ketdik. Ketdik. To'xtab qolsang yurmay qolar ekan, ketdi unda. Mana oldim-ku. Yo'q, ona, mana ularni qara. Voy, qoch. Ye. To'xtab qoldimi? Ha, to'xtamadi. Tushib qolma. Qotyapsan yo mana axir. Qotganim yo'q. Gazeta qotyapti. Gazetani olib bo'lmayapti. 64 da ketyapmiz. Qorong'i tushdi. Bo'ldi, Ketdik, oldim. ketdik. Qorong'i tushdi. Sizlar obuna bo'lib like bosinglar. Ungacha. Nima bo'lib turibsan, ey? Orqaga, orqaga, oldinga. I, nima o'tib ketdi, to'xta. Tepangdagi nima? Bulut menimcha. Tepangdagi qara tepaga. Ha, Nima u? voz kech. Veld nima u? To'xta. Yo'q, ona, veld. Yur tez, zombi qo'lyapti orqadan. Bor, o'ldirib kel shuni, avtomating borku. Avtomatimda o'q yo'q. Suyukda. Bazaga kelganda to'xta. Qanaqa baza? O'zi baza bo'ladi. Baza bo'lmaydi. Baza bo'ladi har anaqada. Ana Kilometrda. sotadigan joy borku. E, haykallarmi, bormi bu yoqda? To'xtab qoldimi? Yo'q, yuribdi, yuribman. Ha, bo'ldi. Bo'lyapti ekan. Jonim qanday Olti ketdi? kilometr. Ö, jonim qanday ketdi? Bilmadim. Sen urding-ku. Boya zombi urdi-ku. Sutak zombi kelmadi-ku, Boya seni zombi o'q otdi. sen avtomat otding-ku meni. I, menda $20 yana paydo bo'lib qolibdimi? Menda ham. Cho'ta bir nima, nito. Cho'ta bir nima Ketdik. nito. Cho'ta bir nima nito. Yo'q, Cho'ta ona. bir nima Ur, nito. ur, tentak ur. Yurmayapti, yurgiz. O'l! O'l! So o'ldir. Sen tush qarab turguncha. Ol, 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 tentak O'lgan o'ldi. o'q. O'ldi, ana endi o'ldi. O'ldi. I, onangga ur, ur, ur. Ur. Va ur. Va lapatgan Haydashim tashlab. kerak edi. O'ldingmi? O'ldim. Do'stlar, omadsiz o'yin bo'ldi. Shu joyda video tugadi deb o'ylayman. Sizlar albatta obuna bo'lib like bosinglar. Keyingi video chiqadimi yo'qmi? Kommentga yozib ketinglar. Ikkinchi qism chiqsinmi yo'qmi? Unda chao kakao. To'xta, tugadi. Aytdim.